assalomu alaykum hammanglarg unyorsali oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan juda judayam chiroyli chiqadigan mazali o'ramali chiroyli bulochkalar tayyorlaymiz juda judayam chiroyli hamda shirin chiqadi birinchi to'rt stakan un solamiz bir choy qoshiqda tuz besh osh qoshig'ida shakar shakarni xohishinglarga qarab kam ko'p tayyorlashingiz mumkin bir osh qoshiqda quruq droja solamiz qoshiq bilan quruq massamizni yaxshilab aralashtiramiz 450-500 ml oddiy xona haroratida turgan sut solamiz 100 ml o'simlik yog'i yaxshilab yumshoqqina qilib xamir qolamiz. o'rtacha yumshoqlikda bo'lish kerak juda ham qo'lga yopishib ketadigan xamir bo'lmaydi o'rtacha yumshoqlikda xamir holig kelgandan keyin ikki osh qoshiq eritilgan sariyog'imizni solib yaxshilab ya mushlaymiz. ko'rganinglardek xamir judayam yumshoq emas yaxshilab mushlab xamirni silliq qilib olamiz o'ttiz minutga qo'yib qo'yamiz o'ttiz minutdan keyin olib xamirimizni uch qismga bo'lib olamiz kesib olgan xamirlarimizni zuvalachalarga bo'lib chiqamiz zuvalacha tayyorlab olamiz idishga qo'yib 5 minut tindirishga qo'yib qo'yamiz 5 minutlardan keyin olib tingandan keyin xamiri yoyishni boshlaymiz xamirimizni o'rtacha yuqalikda yoyamiz juda judayam yuqaam emas juda ham qalin ham emas ustidan eritilgan margarin yoki saryog' suramiz sariyog' surib bo'lganimizdan keyin ustiga oddiy mak sepamiz xohlaganlar boshqa narsalar ham sepishlari mumkin xohishinglarga qarab yoki umuman sepmasliginglar ham mumkin rulet shaklida qilib o'rab chiqamiz aylantirib uchidan butun qoldirib bu yog'ini oxirigacha tekis qilib o'rtasidan kesib olamiz o'tkirroq pichoqda kessanglar judayam yaxshi oson kesiladi qiynalmaysizlar xuddi shunaqa videoda ko'rib turganinglardek qilib o'rib olamiz tayyor buloshkamizni qolipimizga solib qo'yamiz qolgan xamirlarimizni ham xuddi shunaqa qilib yoyib sariyog' yoki margarin surab olamiz bir tekis qilib hamma yog'iga yaxshilab suringlar ustidan mak sepamiz buni ham xuddi shunaqa rulet shaklida o'rab olamiz o'rtasidan teng qilib kesish kerak ko'rib turganingladek osongina tezgina o'raladi qiyinchiligi yo'q buni bu tomoni chiroyli chiqishi uchun bu tomonini ham o'rab bo'lganimizdan keyin kesib xuddi shunaqa qilib o'rib qo'yamiz bu tomonini ham mana judayam chiroyli chiqadi qolipimizga hammasini solib oldik xohlaganlar listga tayyorlasham mumkin ustini sadafan yopib bir soatga qo'yib qo'yamiz bir soatda yana yam xamirimiz ozgina oshadi endi ustiga tuxum sarig'ini yoki tuxumni o'zini surib chiqamiz hamma yog'iga bir tekis qilib surishga harakat qilinglar tuxum surib bo'lganimizdan keyin bir yuz sakson darajada qizib turgan duxovkamizga o'ttiz o'ttiz besh minut qo'yamiz yana o'zinglarni duxovkanglarga qaraysizlar mana chiroyli bulochkalarimiz tayyor judayam chiroyli chiqadi buni ozgina sovutamiz besh o'n minut sovugandan keyin oddiy shakarli sirop bilan yuziga surib chiqamiz sirop surganda yaxshilab surish kerak issiq holida surmanglar bulchkalarni ichi bukib qolishi mumkin ozgina sovutib keyin surishinglarni tavsiya qilaman mana bulchkalarimiz tayyor judayam chiroyli hamda mazali chiqadi ustilari ko'mir ko'mir ichlari bo'lsa judayam yumshoqqina choylar bilan judayam yeyishli hamma yog'i bir xilda qizarib pishib chiqdi mana oralari qavat qavat mazali bo'lib chiqadi xohlamaganlar aytganimdek mak sepmasdan o'zini pishirishlari mumkin mak xohlamaydiganlar maki yaxshi ko'ruvchilar uchun bu ayni muddao ichi o'ylaganinglardek qattiq bo'lib qolmaydi yumshoq chiqadi faqatgina ustilari ko'mir ko'mir bo'lib pishadi juda yam mazali yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar